Shunday go'zallik bilan bu yerlarda nima qilib yuribman a? Endi qishloqini mahoratini ko'ramiz, qanchalik zo'r elitrada ucha olarkan. Nega o'zi buni elitra deyapman? Buni qanotlar deyish kerak. O'zbekchasiga gapirish kerak. Ha, o'zbekman. Bu qizil jundan qo'yib chiqamiz. Ha, jun. Juda ham g'alati eshitiladi-ya. O'rtasiga bitta blok va tepaga chiqamiz. Chunki qishloqi 256 blok tepadan pastga water drop qilishga to'g'ri keladi. Endi esa bu yerda blok paydo qilish qoldi. Yozamiz stone va tayyor. Endi esa buni atrofiga olmos bloklar, burchaklariga ham olmosimiz ko'p, ishlataveramizda. Bu yerga sandiq, sandiqda esa paqir, paqir water drop uchun. Menimcha tushundinglar. Atrofiga esa yana qizil jundan qo'yib chiqamiz. Va meni o'zim bir marta water drop qilib ko'raychi. 1 2 3 1 2 3 men uddalayman. Qandaysan, do'stim? Bo'lmasam 3-4 ta mana shunaqasidan yasab qo'yamiz. Qishloqqa hech bo'lmasa birontasiga tusha olsa, bemalol bu xonadan chiqib ketadi. To'g'ri aytasan, qishloqqa. Xo'sh, qishloqqa, endi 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 ha, seni bittadan o'xshamaydi, sen botsan-da baribir. Botmish. Bu qiyin tuzog'ingdan o'zing necha yuztada o'tding. Mana mana mana. Voy. Jim tur, jim. Hozir men o'zim sakrab turib, kung fu usullarini qo'llab, qayiqni qo'yib, hattoki baliq ham ovlayman kerak bo'lmasa ham. Va chunki meni ham IQ'm baland. Mana bunday sekingina, o, nega bu safar sekin tushyapti? Qishloqqa, men zo'r yo'lini topdim. Mana shunaqasidan qilsa menimcha ancha osonroq bo'ladi. Lekin o'zi men buni qanday qildim? Bu sandiqdan nima mening sovg'a? Qishloqqa, bu men uchun umuman olganda sovg'a ham emas. Nima, men senga shuncha san'at asarini sovg'a qilyapman, sen esa xafasan, yaramas. Xo'sh, qishloqqa, endi meni seni qiynash galab keldi. Endi seni itday qiynayman.